Damas so'raganlar uchun Xorazm avtomobil bozoridan Damas avtomobili ko'rsatib beramiz. 2023 ang? Краска lari? Родной. Краска lari yo'q, родной, to'rt yumshoq balon qo'yibsiz. Ishlari to'shalgan. Потолок, потолок. 54 ming пробег. Kolik чехол larimiz bor, потолок lar shipkalar chiroyli sundan aytilgan, kolonkalar qo'yilgan. Шумка bormi? Шумка yo'q. Шумка si yo'q ekan. Metan bormi? Metan. Metani bor. Gazlari bor, metan gazlari. Chizim deysizmi? Uni 86 aytib turibmiz. Kelishtirib berasiz. Kelishamiz, xudo xohlasa. Nomeringizni ayting. Narx ikkilamchi borki, hamma xizmatlarimiz bor. Yetmaganda 15-20 kun Baba, deb berasiz. 15-20 kun duramiz, 5-10 kun yetmasa. Nomerimiz 99 966 48 80. Odam o'tirishdan muammolar bo'lmaydi axir. Yo'q, hozir desalar hozir o'tirib beramiz. Endi so'rab turganimiz sababi nomer 70 ekanda. Qaytashanda ne degan yaxshi suvda, zangi pangi. Ha. Yaxshi, rahmat. Bo'ldi, tamom. Navbatdagi 24 25, 25 kuzov, 24 texpasport. 24 dekabrda chiqqan mashinamiz. 20 dekabrda chiqqan. Короче, dekabr oyida chiqqanda. Xo'p, koliklarimiz bor ekan. 27 ming yurganlari. Потолок обшивка lar. Ha, 2700 ang? 2700. Чехол tutulma ondan 800 so'm чехол orqada. Подарка sidan bu? Ha, подарка sidan. Чехол larni o'zlaringiz qo'yaverasizlar. Bor, nomeri bor. Bahasi O'zgarishib beradi. 100 ming. Nomeringizni ayting. 91 429 08 80. Договор barter. Hamma narsa bo'ladi. Yetmaganda bir oy yarim oy. 15 yil bo'lamiz. 10-15 kun oy. Metan gazlari bor ekan. Краска yo'q axir? Yo'q. Краска yo'q. Пробег lardan javob. Javob güzel. Ustalardan kelib tekshirtirib olaveradi. Bemalol tekshirtirib olasiz. Navbatdagi Damas. 2024-yil. Kuzov 25. Kuzov 25 dekabrda chiqqan bu ham. Xo'p, kolik чехол larimiz bor ekan. 29 ming пробег. Потолок обшивка lar, kolonkalar. Kolonka qo'yish kerak, kolonkalar yo'q ekan. Xo'p, обшивка lar atilgan ekan. Metallari bormi? Metallari bor. Xo'p, necha so'm deysizmi? 92 aytdik, o'zgarishib. 92 million. Nomeringizni ayting. 93 bilan 756 44 74. Договор barter. Bo'laveradi, любой variant yetaveradi. Yetmagandan bir oy yarim oy. Do'kon beraveramiz. Naqd pul bo'lsa undan ham qaytib berasiz. Kelishib beriladi. Dimog'i baho sotilmaydi mashinangiz. Shuning bilan Damas bozorini yakunlaymiz. Damazni zo'rlarini tushirdik. Video davomida ko'rib boraverasizlar bemalol. Kanalda yangi bo'lsangizlar obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Mehnatimizga bir like bosib qo'yasizlar degan umiddaman do'stlar. Bu yana o'tamiz hozir charchakni tagina. Buni videosi отдельно chiqadi. Kanalimizga kirib ko'rsangizlar bo'ladi. Instagramlarimiz bor. Описание da hammasini qo'yib qo'yaman. Instagramlarimizni, Telegramlarimizni. Hozir Malibu, Captiva ularni baholarini ko'rsatib boramiz. Kreditlari necha foiz bilan chiqadi, foizsiz chiqadimi, hammasini aytib o'taman.